Azizlarim, bizda yana boshqacha yangilik bo'lib qoldi bugun. 32 sotix, azizlar, quruq yer, tekis yer, 27 ming dollar, yana zo'r kami bor. Kalinin kolxoz, azizlar, Bobolashkarda 125 tup gilosi bor ekan. Juda ham maza, suvli joy Bobolashkar, azizlar. Gashtini qarang, akalarni yurishini qarang, azizlarim. Juda ham mazza. Kalinin kolxoz O'sh центр i deb hisoblanadi, azizlarim. Juda ham yaxshi joydan sizlarga 32 sotik shab sotib olasizlar. Под biznes joy topib keldim, ko'rishda davom etib turinglar. Oqqan daryo qulay qolmas, butkul to'xtab qolganda ham. Yoqqan go'zal yoqmay qolmas, ag'yor bo'xton qilganda ham. Oqqan daryo oqmay qolmas, butkul to'xtab qolganda ham. Yoqqan go'zal. Azizlarim, 32 sotik 27 ming dollar, yana zo'r kami bor deyapti. Juda ham yaxshi narx bo'ldi. 125 tup gilosi bor ekan, azizlar. Kalinin kolxoz, Bobolashkar, bu yerda bilgan biladi, bilmagan kelib mana shu giloslar tagida o'tirib maza qilib yuborasiz. Juda ham tinch joy, azizlar. Mashinangiz to'g'ri kelaveradi ekan. Xo'p, граница larimizni hozir albatta ko'rsatamiz. Mo tomonimiz граница miz, azizlar. Ono зеленый поле da tugayapti. Mo tomonimizda, azizlar, hozir yo'l bo'yiga chiqib ko'rsatamiz, azizlar. Сетка larimiz bor. 27 ming dollar, yana kami bor, zo'r kami bor, azizlar. Kelinglar, shuni olinglar, под biznesni maza qilib qilmaysizlarmi? Suvli joydan sizlarga ilinib topib kelaman men. Azizlarim, mana bitta граница miz. O сетка ni boshi bo'lyapti. Mana bu boshigacha. 32 sotik. Manaqasiga uzunasiga juda ham uzun, azizlar. To'rt qator gilosimiz bor ekan. Xo'p, adreslarni sizlarga hozir katta yo'lga chiqaman, to'g'riroq qilib tushuntiray. Biz Qirg'iziston O'sh shahri Kalinin kolxoz bo'lyapti. Qaranglar, Bobolashkar, azizlar, 115 ta конечный si bo'lyapti, azizlar. Shu yerdan to'g'ri kirib keta olasizlar, masjidni bo'ylab, azizlar. Asfaltimiz tugagandan keyin yana ozgina yurasizlar. Bo'ldi, suvli joy, boyagi ulush yerimizga kelaverasizlar, azizlar. 32 sotik 27 ming dollar, yana zo'r kami bor deyapti, azizlar. Albatta telefon qilinglar, yozinglar telefonlarni. 0555 bilan 23 67 68. Qaytaraman, 0555 bilan 23 67 68. Azizlar, albatta telefon qilinglar, kelib ko'ringlar. Под biznes joy, azizlar, saqana qilaverasizlar ekan, olib turib suvli joy. 6 marta aytib yubordim sizlarga.